Salam, bu Texnoplov. Bu Fariz, bu Folduç, bu Flipuç, bu isə Sadullah Abdullayev. Hamı öz joyida, demak, boshlasak bo'ladi. O'ynab tursam bo'ladimi? Check. O'ynab turing. Smartfonlarni yangi asr kirib kelyapti. Mana men bu yangi foldlar bilan. Chunki hamma telefonlar bir-biriga shunchalik o'xshash bo'lib ketyaptiki, yangi chiqayotgan telefonlarni oddiy foydalanuvchilar farqi nimada ekanligini tushunmay qolishyapti. Samsung mana mana shu raqobatchilikda ajralib turish uchun bukladigan smartfonlarni chiqarishdi. O'zi mana mana shu bukladigan ekranlarni texnologiyalar yaqinda shunchalik rivojlanib ketadiki, haligi telefoningizni qog'ozga o'xshab g'ijimlab cho'ntagingizga solib qo'yadigan bo'lasiz. Hozirgi kunda esa mana mana shu bukladigan smartfonlarning orasida Samsung Fold eng haligi rivojlangan, eng oxirigacha yetkazilgan smartfon deb tuyuladi menga. Birinchi marta ko'rganingizdan keyin wow deysiz, unda ochib ko'rganingizdan keyin wow deysiz, lekin bir oycha ishlatganingizdan keyin xuddi o'zini pulga arzimaydigandek tuyuladi. Nega deb so'raysiz? Hozir tushuntirib o'taman, lekin undan oldin yaxshi taraflarini ham belgilab o'tkim kelyapti. Birinchidan Fold 3 oddiy smartfonning o'rnini bosgan harakat qiladi, ikkinchidan esa mini planshet sifatida ham rolini o'ynaydi. Va bunday ekranda kontentni iste'mol qilish juda ham boshqacha bo'lar ekan. Birinchidan masalan, Instagramga kirsangiz, rasmlar noodatiy katta bo'lib ko'rinadi va shu deb rasmlar boshqacha taassurotni qoldiradi sizga. Ikkinchidan 12 GB RAM xotirasi bor bu yerda va 888-chi Snapdragon protsessor o'rnatilgan. Shu deb bu telefonda va ayniqsa ekrani katta bo'lgani uchun 3ta ilovani bir paytda ochib olib, uchalovini ham ishlatsangiz bo'ladi. Ammo eski videolarimda aytganimdek 888 Snapdragon o'zi tez qiziydigan protsessor va shu deb bunda og'irroq o'yinlarni o'ynayotganimda taxminan 15 daqiqadan keyin telefon qizishni boshladi. 20 minutlardan keyin telefondagi o'yinlar sal-pal qotishni boshladi, FPS sal-pal tushishni boshladi. Lekin gap faqat juda ham tez qiziydigan protsessorda emas. Gap yana ichidagi detallar hammasi maksimal darajada bir-biriga juda ham yaqin joylashtirilgani uchun. Maqsad mana mana shu bukladigan ekranni o'rnatib turib, telefon o'zini maksimal darajagacha ingichkalashtirish. Chunki mana hozir ham qo'limda eshodiy turibdi. Xullas, shu ishlar qilingandan keyin telefon o'zini ichidagi issiqlikni ketkizish qobiliyatini yo'qotgan. Endi yo'qotmagan, lekin boshqa telefonlarga nisbatan ancha qiynaladi. Xullas, uzoq muddat davomida o'yin o'ynasangiz bo'ladi, ayniqsa mana mamlaqa katta ekranlar PUBG ga o'xshagan o'yinlar juda ham boshqacha o'ynaladi, lekin barmoqlaringiz kuyishiga yoki o'yin sal-pal qotishiga tayyor bo'lib turing. Tasavvur qilinglar, mana shu haftaning o'zida 2000 ta obunachi qo'shilibdi bizga. Mana mana shu son endi keyingi hafta 3000 gacha yetadimi, yo'qmi, u sizlarga bog'liq. Obuna tugmasi bosib qo'ysangiz, like qo'yib qo'ysangiz va qo'ng'iroqchani itarib qo'ysangiz, kanal rivojlanishiga hissa qo'shgan bo'lasiz. Va undan tashqari, agar donatlar yordamida qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz kanalni, donat yo'llarini pastda videoning tagida yozib qoldirganmiz. Kameralar haqida gapirsak, palon pul to'laganingizdan keyin nafaqat katta ekran, undan tashqari esa eng zo'r kameralarga ega bo'lasiz deb o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Afsuski, unaqa emas. Yo'q, buni 3ta joyida kamerasi joylashgan, orqasida, oldi tarafida va ichkarisida mana mana bitta. Yo'q, mana bitta ekan. Ichkaridagi kamerasi o'zicha displeyning tagiga mana mana bitta bekin olgan, lekin shu deb uni sifat ham pastlashgan. Atigi 4 megapiksellik mana mana shu kamerasi xuddi kir bo'lib qolgan kameradek rasmga oladi va undan tashqari masalan video qo'ng'iroqlar uchun shu kamerani ishlatsangiz, sifatidan mamnun bo'lmasdan darrovgina boshqa telefonni frontal kamerasini yoqib olgisi keladi. O'zingiz tinchlantirishingiz uchun. Tashqi tarafdagi frontal kamerasi esa 10 megapiksel bo'lib, sal yaxshiroq qoladi, lekin baribir biz o'rganib qolgan a'lo darajada emas. Xo'p, endi asosiy 12 megapiksellik kameralar hech bo'lmasa yaxshi rasmga oladi deb o'ylagan bo'lsangiz, yo'q. Ularni ishlatib ko'rganingizdan keyin Fold 3 rasm oladigan telefon sifatida yaratilmagan ekanligi bilinib qoladi sizga. Mana masalan, iPhone 13 Pro ga olingan rasmlar bilan solishtirsak, Fold ga olingan rasmlarni sal yaqinlashtirsangiz, hamma narsa piksellarga bo'linib ketyapti. Lekin o'zingizni rasmga olaman desangiz, asosiy kameralarga 12 megapikselligi yonida darrov display yonib turadi, sizni ko'rsatib turadi qanaqa rasmga tushayotganingizni. Endi masalan, ba'zi bir odamlar mana mana shunga o'xshash telefonlarni olaman deb pul yig'ishni boshlashadi, lekin sal-pal pul yig'ib qo'yib, darrov birdaniga mayda chudalarga ishlatib yuborishadi ana o'sha pulni. Mana masalan, Fariz yarim yildan beri MacBookga pul yig'adi, keyin sal pul yig'ib qo'ygandan keyin bular bo'lmas haligi soch o'stiradigan moylarga ketqizib yuboradi pulini. Yuradi keyin boshiga surib.
faqat moylarini emas, MacBook'imni boshiga surib yuradi, yuqsin qilib. Xullas, shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun banklar omonat degan narsani o'ylab topishgan. Ya'ni pullaringizni bankka qo'yasiz, bank esa uni ustidan yana foyda sifatida foiz qo'shib beradi sizlarga. Keyin mayda chudalarga bankdan puliz yechib o'tirgani yernasiz. Masalan, sanoat qurilish bankida omonatingizni joylashtirsangiz, 18 dan 20%gacha 1 yil ichida foyda ko'rsangiz bo'ladi omonatingizdan. Masalan, 1000 so'm qo'ydingiz, uning ustidan 18 dan 20%gacha foyda ko'rdingiz. Yoki masalan, valyutada qo'ymoqchi bo'lsangiz, 6 oy ichida 4% foyda ko'rsangiz bo'ladi qo'ygan pulingizdan. Agar batafsil bilmoqchi bo'lsangiz, bankni saytiga havolani, ya'ni silkani qoldirganmiz. Bosib o'tib olinglar. Yaxshi bank. Endi mana mana bu esingizdami? Mana mana bucha. Fold 3 va Flip 3 IPX8 himoyalash tizimi bilan ta'minlangan. Bu degani ular suvga qarshi turib bera oladi, lekin chang bilan qumga qarshi tura bera olmaydi. Demak, yomg'irni tegida bemalol ishlatavering bu telefonni, kir bo'lib qolsa bemalol suv tegida yuvering, lekin qumli yoki chang joylarga ola ko'rmang, chunki agar mana mana bu joylariga qum kirib ketsa, tamam. Aslida esa mana mana bu mexanizmni o'ziga 200 ming marta ochilib yopilishiga kafolat berilgan. Demak, kuniga taxminan 50 marta ochib yopsangiz, yana u 11 yilga yetadi shu mexanizm. O'shanga yaxshi yasalgan. Zo'r telefon. Odamlarning orasida buni chiqarsangiz, hamma hayratda qoladi. Kontentni iste'mol qilish darajasi yangi levelga chiqadi. Ertalab nonushta qilayotganingizda telefonni mana bunday qo'yib qo'yib, hech qanaqa podstavkalis bemalol videolarni ko'rsangiz bo'ladi. Nonushtangizni yeb, aytgancha marketingni 50% ni mana mana shu bukib, telefonni u joyga qo'yib qo'yishingiz bilan 50% ni to'ldirib qo'yishgan marketingni. Shu reklamaning 50% faqat shu haqida. Xullas, qanchalik bu telefon ajoyib bo'lmasin, baribir ham hozircha puliga arzimaydi. Narxini hozir aytib o'tamiz. Sal yana ozgina sabr qilinglar. Undan oldin yana bitta tarafni eslatib o'tmoqchiman. Noteka o'xshab Fold 3 da S Pen ni ishlatsa bo'ladi. Lekin u S Pen komplektda birga kelmaydi telefon bilan birga, uni alohida $50 sotib olish kerak. Xo'p, sotib oldingiz masalan $50 ruchkani, undan keyin ruchkani ishlatib bo'lganingizdan keyin uni ichiga tiqib qo'ymaysiz noutga o'xshab, yoki u joyiga magnit yordamida bunda biriktirib qo'ysangiz bo'lmaydi. Ruchkani yana bu joyiga joylashtirib qo'yishingiz uchun alohida yana chexol sotib olishingiz kerak bo'ladi. U ham bir $70 tursa kerak. Qo'shimcha xaridlar ko'payib ketayotganda sezilyapti. Agar Fariz bilan bozorga borsangiz, xuddi shunaqa seziladi. Xo'p, Fold 3 bozorda hozir taxminan $1800 turibdi, ya'ni 720 ta oshna narxiga teng. A Flip 3 esa $1100 sotilyapti. Bu taxminan 440 ta oshga teng bo'ladi. Bunaqa telefonlarni shuncha pulga olganingizdan keyin batareykasi anchaga turib beradi degan umidda bo'lasiz. Lekin aslida 4400 mAh soat bu telefon atigi 16 soat ishlab berishiga yetdi. Chunki mana tasavvur qiling, bir nechta ekran, bu ekran yana bukiladigan, yana shunchalik katta, buni hammasini 4400 mAh batareyka tortmasligi aniq. Xullas, ertalab 100% zaryadka bilan uydan chiqib ketasiz, lekin kechki soat 6 ligi zaryadkangiz qolmasligi ham mumkin, agar ayamasdan oddiy rejimda ishlatib yursangiz. Xullas, nima bo'lganda ham bular baribir ajoyib telefonlar. Hozirgi payt puliga arzimasa ham, chunki baland narxini ham sababini tushuntirib bersa bo'ladi. Sababi yangi texnologiyalar. Hamma yangi texnologiyalar har doim qimmat bo'ladi. Hamma Tesla'ni o'tib, hamma ishlatishni boshlagandan keyin narx sekin-sekin tushadi baribir bularni ham. Sizchi, siz odamlarni hayratda qoldirish uchun va mana shunaqa katta ekranni egasi bo'lish uchun $1800 to'lagan tayyormisiz? Izohlarda yozib o'ting. Siz Technoplov kanalida edingiz. Bu Fariz edi, men esa Sadul Abdullayevman. Bu Fold, bu Flip. Ko'rishguncha, xayr.